Assalomu alaykum, hammaga onlayn biznes kanaliga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan birga bir ajoyib yangi saytni ko'rib chiqamiz. Xo'p, o'rtalar kimda-kim kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsa, hoziroq obuna bo'lib qo'yib so'rab qolardim. Obuna bo'lib qo'ygan bo'lsangiz o'rtalar, unda biz videomizni boshladik. Bugun sizlar bilan mana bu EcoVas saytini ko'rib chiqamiz o'rtalar. Xo'p, birinchi navbatda bu saytdan biz ro'yxatdan o'tib borishimiz kerak bo'ladi o'rtalar. Mana bu yerga telefon nomer kiritamiz. Ikkinchi bo'limiga o'rtalar, parol, uchinchisiga parolni tasdiqlaymiz va taklifnoma kodi bo'lishi kerak o'rtalar. Men saytning silkasini opsiyonda qoldiraman. O'sha silka orqali kirsalar o'rtalar, mana bu yerda taklifnoma o'zi avtomatikki yoziladi. Agar o'rtalar buni yozmasanglar, ro'yxatdan o'ta olmaysizlar. Shuning uchun men silka qoldiraman. Agar saytni o'zingiz topsalaying, boshqa joyda promokod topsangiz o'rtalar, uni ham kirishlaringiz mumkin. Xo'p, keyin o'rtalar mana bu yerda ro'yxatdan o'tish tugmasini bosasizlar. Biz hozir ro'yxatdan o'tib olganmiz. O'zimizning akkauntimizga kirib olamiz. Xo'p, mana biz o'zimizning akkauntimizga kirib oldik. X ni bosamiz o'rtalar. Xo'p, bu saytda biz qanday qilib pul ishlab borishimiz mumkin bo'ladi o'rtalar? Biz mana bu yerdagi mashina texnikalarini sotib olib, har kunlik daromad qilib borishimiz mumkin bo'ladi o'rtalar. Birinchisi 100 ming o'rtalar, eng arzoni bu. Sizga kirganingizdan o'rtalar hisobingizga 5 ming so'm tashlab beradi. Va o'rtalar mana bu yerda 5 ta bo'lim bor. Hozir mana shular hammasi bilan tanishib chiqamiz sizlar bilan. Xo'p, birinchisini mana bu kolonka o'rtalar nimadir narxi 100 ming so'm ekan. Daromad aylanishi o'rtalar bu 100 ming so'm 90 kun aylanar ekan va o'rtalar sizlarga jami daromad 630 ming rub qaytib kelar ekan o'rtalar. Keyingi oladigan narsamiz bu nima 200 ming ekan narxi o'rtalar. Jami daromad 90 kunda 1 million 296 ming so'mni tashkil qilar ekan o'rtalar. Kunlik daromad 14 ming 400 so'm tashkil qilar ekan. Xo'p, keyingisi o'rtalar 800 ming turar ekan. Bu 90 kunda o'rtalar 5 million 616 ming so'm qaytib kelar ekan o'rtalar. Kunlik daromad 62 ming so'mdan ekan o'rtalar. 800 ming depozit qilasizlar va sizlarga o'rtalar har kuni 62 ming so'mdan 90 kun ishlab borasizlar. Jami o'rtalar 5 million 616 ming so'm bo'ladi. Va o'rtalar eng oxirgisi 20 million so'm ekan o'rtalar. Men bularni taklif bermayman o'rtalar. Uzog'i 800 ming yo 400 minggacha kiritishlarini taklif qilaman o'rtalar. Ya'ni risk kerak emas. Bu 20 million kiritib qo'yib o'rtalar ertaga sayt yopilib ketib qolishi mumkin. Shuning uchun o'rtalar uzog'i 400 ming yo o'rtalar maksimalni bo'lsa 800 ming depozit qilishlari mumkin bo'ladi. Xo'p, birinchi o'rtalar boshlanishiga 100 ming so'm. Nega? Chunki o'rtalar saytni bir tekshirib olish kerak. Birinchi 100 ming so'm kiritib o'rtalar ishlab ko'rish kerak. Minimal o'rtalar pul chiqarish oxirida aytaman qanchaligini. Xo'p, ko'rdingiz o'rtalar qanday pul ishlanishini. Endi keyingi bo'limga o'tamiz. Mahsulotlar bo'limi. Mahsulotlar bilan tanishib o'tdik. Keyin kun faolligi o'rtalar. Faollik bu nima o'rtalar? So'm 55 ming 100 so'm. Platforma qoidalarini o'qing. Xo'p, bu yerda o'rtalar zadaniyalar menimcha o'rtalar. Mana bu yerda men zaryadlashni tugatdim o'rtalar. Bittani tugasanglar bizga 1000 so'm sovg'a berar ekan. Qo'l ostidagi to'ldirish taklifnoma o'rtalar. Biroq boshqa do'stingizni taklif qilsangiz, 3 ta 300 so'mdan o'rtalar 300 so'mdan berar ekan. Ijtimoiy platforma ham ko'ring o'rtalar. Bu 200 so'mdan berar ekan, platforma qoidalarini o'qing. Qoidani o'qishimizga o'rtalar 1000 so'm bonus berar ekan. Xo'p, keyingi bo'lim jamoa bo'limi, ya'ni o'rtalar o'zingizni referalingizni chaqirasiz o'rtalar va 5% komissiya stavka olar ekansiz o'rtalar. Keyingi bo'lim saqlash bo'limi o'rtalar. Mana bu saqlash bo'limini bosamiz. Bu o'rtalar pul kiritish degani, mana depozit miqdorini tanlang, 100 ming so'mni ustiga bosamiz. Mana bu yerga o'zi avtomatik 100 ming so'm yoziladi. Xo'p, o'rtalar yo OP yo SIP Pay orqali to'lov qilsangiz bo'ladi. Masalan, o'rtalar mana OP dan to'lov qilmoqchi bo'lsangiz o'rtalar, bir zoomda depozit qilish tugmasini bosamiz. Tasdiqlash o'rtalar bizni o'zini boshqa saytga olib kirib ketadi. Ya'ni o'rtalar sizga hozir plastik va shunaqa ismini beradi o'rtalar mana. Papalniy schyot o'rtalar mana shu 98 olmuş mashina sayrant qilib xohlagan bir programmadan to'lov qilasiz o'rtalar, mana ismi kelib chiqadi, o'zi Jahongir deb yozib qo'ygan. Karta o'rtalar Humo ekan. 100 ming so'm to'lov qilasiz o'rtalar, mana bu yerda rasmini tashlaysizlar va podvertit platiji tugmasini bosib o'rtalar pullar avtomatikki saytga kelib tushadi. Xo'p, bitta orqaga qaytamiz. Xo'p, yechib olish o'rtalar. Yechib olish to'g minimal kan aytaman. Yechib olish minimal o'rtalar 10 ming so'm o'rtalar. Bizga kirganimizdan 5 ming so'm mana balansimizda turibdi. 100 ming so'm boshlanishiga o'rtalar sarmoya qilib ko'ramiz va
pul chiqarsa o'rtoqlar keyingi mahsulotlarini aytganimdek 800 minggacha maksimal 800 ming no yo'q o'rtoqlar taklif bermayman. Risk kerak emas. Xo'p, bank hisob raqamini tanlash. Bosamiz. Hisob qo'shish. Buni bosamiz o'rtoq. Mana bu yerdan bankni tanlaymiz. Xohlagan bir bankni tanlab olish mumkin. Xo'p, keyin mana bu yerga iltimos tanlang. Buni tanlaganimizdan so'ng bizni karta raqamimizni yozib, ikkita kartadan bank hisobini qo'shish. Shuni bosamiz o'rtoq, bo'ldi. Pulimiz chiqib ketadi. Xo'p o'rtoqlar, bu yangi sayt. Buni keyingi videoyimizda pul kiritib ko'rsatib beraman, xudo xolisa o'rtoqlar. Xo'p, hozir hamma joy bilan ketma-ketlik bilan tanishib o'tamiz o'rtoqlar. Yana nimalar qoldi o'rtoqlar? Xo'p, mana bu yerda yordam so'rash mumkin ekan. Mana bu yerda ilova yuklash olish. Mana shuni bossanglar o'rtoqlar. Agar iOS ishlasangiz o'rtoqlar, mana buni bossasizlar. Xo'p o'rtoqlar, pastroqda qo'shish degan tugma bo'lishi kerak o'rtoqlar. Mana parametr degan joyni bossak, ma'lumcha shunday bo'larmidi. Xo'p, mana o'rtoqlar, na ekran domoy, mana shuni bossasizlar va davo bitta bossanglar, iOSda o'zi ekranga chiqarib qo'yadi. Xo'p o'rtoqlar, yana qayer qoldi? Bu mening platforma, mening hisobim chiqarish liniyasi. Mana bir ko'rib chiqamiz o'rtoqlar. Bu qancha pul kiritgansiz, pul chiqadi. Mana shu istoriya bu joyda ko'rinib turar ekan. Xo'p, mana bu yerda platforma qoidalari, chiqish bo'yicha ko'rsatmalar, bank hisob raqamini bog'lash, mana bog'lab qo'ysangiz ham bo'ladi oldindan o'rtoqlar. Kirish, ya'ni parolni o'zgartirish, rasmiy sayt bu o'rtoqlar o'zini akkauntidan chiqib ketish hisoblanadi. Xo'p o'rtoqlar, men sayt silkasini opsiyada va kommentariyada qoldiraman. Bemalol bu saytga o'tib pul ishlab borishingiz mumkin bo'ladi. Xo'p o'rtoqlar, bugungi videomiz mana shulardan iborat edi. Video sizga yoqgan bo'lsa, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang.